Aleyküm selam ve rahmetullah. Aytadılar men derslerde işitip köp tefekkür kılışını örgengen men. Düşümde hem tefekkür kılaman dip hovliga çıkıp men. Hovlida timsohni kurdum. Dugonalarım hem kursun dip çakırmakçı bulup şundayı karasam hovlimizde Beytullah payda bulup kalıptı. Kaysidir oyat Arapça okuldu. Türkçe tilde meyveler faydaları hakkında şahane yaptıken dediler. Demek ilim olasız tefekkür kılayıpman degeniz. Ve sizdeyim shunaqa ilm olib turgan vaqtingizni ko'ryapsiz, tafakkur qilib holatni ko'rayotganligingiz, hovliga chiqishlik bo'lsa, ko'chaga chiqish va ehtimol o'sha ilmlarni kimlargadir tarqatmoqchi, ulashmoqchi bo'lishligingiz. Ammo timsoh bo'lsa, bu narsadan dushmanlar xabar topishligi degan. Timsoh maxfiy dushman degani, xususan hozirgi zamonda pismayib kuzatadigan dushmanlar bor. Xuddiki timsoh mana suvni ichida burnini chiqarib yeb kuzatadi-ku. Ana shunga o'xshab mo'minlarni chetdan kuzatib turadigan dushmanlar. Ana o'shalar degani. Endi bu qo'rqishga hojat yo'q, mana hovlingizda o'sha paydo bo'lib qolgan paytda keyin dugonalaringizni ham ko'rsinib chaqirmoqchi bo'libman deganingiz, shu dugonalaringizni ham ehtiyotga chaqirmoqchi bo'lishligingiz. Keyin alhamdulillah oxiri yaxshilik, mana hovlimizda Baytulloh paydo bo'lib qopti deyapsiz. Baytulloh omonlik ramzi. Hazir Badil Amin Alloh Qur'onda aytganidek, mana bu omonlik shahri degan Ka'bani. Ha, va ma'lum Baytulloh omonlik ramzi ya'ni. Avlam yaru anna ja'alnahu haraman amina. Odamlar ko'rmaydilar biz haramni omonlik qilib qo'yganmiz degan. Muhimi bu yuzda Baytulloh paydo bo'lib qolayotganligi. Bu birinchi ta'biri inshaalloh o'sha dushmanni xavfi sizga zarar bera olmasligiga dalil. Mayli kuzatar sizga yuzga kelar ehtimol, lekin zarar bera olmaydi. Inshaalloh ortidan omonlik keladi degani. Ikkinchi tavili Baytullohni olim insonga da'vat qiladi. Chunki hamma qasd qiladi Baytullohni, hamma uni oldiga boradi. Olim inson yuzga kirishligiga dalil yoki ahli baytlarimizdan birortasida shunaqangilari bo'lsa, ba'zan otaga dalil, ba'zan onaga dalil bo'ladi Baytulloh. Va ba'zan safarga dalil bo'ladi. Safar qilib ketishligingiz mumkin, yuzda Baytulloh paydo bo'lib qolayotganligi. Keyin mana arabcha oyatlar o'qildi, deyapsiz. Keyin turkcha tilda meyvalar foydalari haqida gapirildi. Shuncha men yuqorida aytdim shekilli, ya'ni o'zi qayda turib gapirilyapti tush. Shuni ham yozilganda. Muhimi inshaalloh keyin safar qilishinglar ehtimol. Birinchi arab diyoriga, keyin Turkiyaga. Agar Turkiyada yoki arab diyorida bo'lmasanglar hozir. Shunga safar qilishlik. Keyin meyvalar foydalari haqida gapirilayotganligi uchun meva avvalgi ta'birlarda ham aytganmiz. Fakiha deyiladi arab tilida. Fakiha xursandchilik degani. Son tushda mevani ko'rishligi xursandchilik bo'lishligi degani. Inshaalloh ozmoz shunaqangi qo'rqituv, boshqa narsalar uylarga dushman kirib tekshirish boshqasi bo'lsa ham ortidan omonlik, xursandchilik kelishligiga dalil ya'ni. Xususan tashqariga chiqib ketsanglar ya'ni. Alloh alam.